Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va xorijda ro'y bergan eng so'nggi voqealar tafsiloti xabarlar.uz kanalida. O'zbekistonda Coviddan sog'ayganlar 100 nafarga yaqinlashdi. Bugun 14-aprel kuni Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasida Covid infeksiyasiga chalingan 10 nafar bemor butkul sog'aydi. Bu haqda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Ta'kidlanishicha, sog'ayganlar Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov va boshqa mas'ullar ishtirokida Respublika ixtisoslashtirilgan terapiya va tibbiy reabilitatsiya ilmiy amaliy tibbiyot markaziga kuzatildi. Ma'lum qilinishicha, ularda 2 nafari Turkiyadan Toshkentga charter reys bilan kelgan. Sog'aygan bemorlarning 3 nafari erkak, 7 nafari ayollardir. Ulardan 6 nafari Toshkent shahridan, 3 nafari Toshkent viloyatidan va yana 1 nafari Samarqand viloyatidan. Bemorlardan 2 nafari joriy yil 28-mart kuni charter reys orqali Turkiyadan Toshkentga kelgan. Qolgan 8 nafari Covidga chalinganlar bilan muloqotda bo'lib, infeksiya yuqtirib olgan. Ular orasida eng yoshi kattasi 62 yoshda bo'lsa, eng kichigi esa 5 yoshda, deyiladi xabarda. Ayni paytga qadar mamlakat bo'ylab Covid infeksiyasidan jami 99 nafar bemor to'liq sog'aydi. Saida Mirziyoyeva boshchiligida nochor ayollarga 1 milliard so'm yordam ajratildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning to'ng'ich qizi Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengashi raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva boshchiligida yolg'iz, nochor va boquvchisini yo'qotgan 1000 nafar o'zbekistonlik ayollarga yordam pullari berilmoqda. Bu haqda xonim Mirziyoyeva o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifasida ma'lum qildi. O'zbekistonda epidemiologik vaziyat kun sayin keskin tus olib borayotgan vaqtda Mirziyoyeva boshchiligida Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi tomonidan yordamga muhtoj ayollarga 1 milliard so'm mablag' ajratilib, ular maxsus plastik kartalarda ayollarga yetkazib berilmoqda. Mirziyoyeva ushbu loyiha haqida gapirar ekan, shunday dedi: Bugungi tahlikali kunlarda 10 minglab odam bir-biriga yordam qo'lini cho'zmoqda. Qalbining bir parchasini berib, bir-birini qo'llab-quvvatlamoqda. Og'ir ahvolda qolganlarga dalda bo'layotgan hammadan behad minnatdormiz. Fondimiz ham bu ishda faol ishtirok etmoqda. Ammo pandemiya muhtoj insonlarga ko'mak berish masalasiga boshqacha ko'z bilan qarashga bizni majbur qildi. Yordam berish jarayonida salbiy oqibatlar keltirib chiqarmaslik, ya'ni imkon qadar bevosita muloqot qilmaslik qoidasiga rioya qilish zarur edi. Shu tariqa xavfsiz yordam loyihasi paydo bo'ldi. Biz karantin tufayli moddiy ahvoli og'irlashgan ayollar uchun 1000 ta Uzkart kartasini tayyorlatdik va jamoat fondi hisobidan 1 milliard so'm o'tkazdik. Butun respublika bo'ylab ijtimoiy himoyaga muhtoj, farzandlarini yolg'iz tarbiya qilayotgan, ishsiz qolgan 1000 nafar ayol tanlab olindi. Ularning ro'yxatini tuzishda bir qator tashkilot va ko'ngillilar jamoalari, xususan O'zbekiston Respublikasi gender tengligini ta'minlash masalalari bo'yicha komissiyasi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huquqbuzarlik va profilaktika bo'limi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi yaqindan yordam berdi. Zero kim birinchi navbatda ko'makka muhtoj ekanligi aynan ularga ma'lum. 1000 ta karta degani dengizdan tomchi xolos, ammo biz ushbu tashabbus boshqalarga ham ibrat bo'ladi degan umiddamiz. Kartadagi million so'm ma'lum muddat ro'zg'or tebratishga imkon beradi. Mazkur loyihaga hissa qo'shgan, bizga yordam bergan barchaga minnatdorchilik bildiramiz. 10 kun davomida 1000 ta karta har biri o'z sohibasiga yetkaziladi. Bugun butun dunyoda bo'lgani kabi bizdan ham iqtisodiy inqiroz yuz bermoqda. Ammo aynan shunday sinovli kunlarda xalqimizni jipslashtiradigan eng ajoyib takliflar va eng zo'r g'oyalar tug'ilishida mening ishonchim komil. 2020-yil uchun zakot miqdori e'lon qilindi. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'atining 2020-yilgi zakot miqdori bo'yicha qarori e'lon qilindi. Bu haqda idora rasmiy saytida xabar berildi. Qarorda shunday deyiladi: Ma'lumki, zakot islom arkonlaridan biri bo'lib, moli nisobga yetgan kishi bir yilda bir marta uni ado qilishi farz hisoblanadi. Odatda har yili O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati tomonidan nisob miqdori Ramazon oyida e'lon qilinar edi. Lekin bugungi kunda butun dunyo bo'ylab, jumladan yurtimizda ham Covid pandemiyasi tarqalishini oldini olish maqsadida yurtimizda karantin e'lon
qilinishi sababli zaruratsiz uydan tashqariga chiqish mumkin bo'lmay qoldi. Tabiiyki, bunday paytda aholining moddiy yordamga muhtoj bo'lgan qismini qo'llab-quvvatlashning zarurati tug'ildi va ayni paytda bu arj savobi ko'p bo'lgan amaldir. Mana shunday vaziyatda moli nisobga yetgan boy badavlat kishilar mollarining zakotini ham haqdorlarga berishlari ayni savobli amallar sirasiga kiradi. Ushbularni inobatga olgan holda O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati zakot nisobini Sha'bon oyida chiqarishga qaror qildi. Zero Sha'bon oyi ham fazilatli oylardan biridir. Qolaversa, hozirgi sinovli davrda zakot berish muhtojlarga yanada manfaatli bo'lib, zakotning savobini bir necha barobar ko'payishiga sabab bo'ladi. O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hay'ati 1 gram tilloning bugungi kundagi o'rtacha narxi 250 ming so'm ekanini e'tiborga olib, milodiy 2020-yil, hijriy 1441-yil uchun zakot nisobini 85 gram tillodan 21 million 250 ming so'm etib belgiladi. Mazkur qiymatning 40 dan biri, ya'ni zakot uchun chiqariladigan qismi 531.250 so'mga teng bo'ladi. Shunga ko'ra, zaruriy ehtiyojidan tashqari 1 yil davomida 21 million 250 ming so'mdan ortiq mablag'ga ega bo'lgan musulmon kishi jami mablag'ining 40 dan birini zakot sifatida kambag'al va faqirlarga berishi farzdir. Alloh taolo boylarning himmatiga baraka, faqirlarga qanoat ato aylab, o'zini rahmati ila boshimizdagi bu illatni tez orada daf qilsin. Amin. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati 13 aprel 2020 milodiy sana 19 Sha'bon 1441 hijriy sana. Eslatib o'tamiz, kecha 13 aprel kuni musulmonlar idorasi ulamolar kengashining 2020-yilda Ramazon oyini o'tkazish bo'yicha fatvo e'lon qilgan edi. Unda taroveh namozlari va xatmi Qur'onni uyda, oila davrasida o'tkazish, shuningdek zakot mablag'lari, fidya va fitrni xayriya jamg'armalariga topshirish tavsiya qilingan. Hozirgi kunda virus alomatlarini aniqlash uchun tana haroratini doimiy o'lchab turish zarur. Jarayon tez va sifatli bo'lishi kerak. Buning natijasida yer yuzida pirometrlarga bo'lgan talab juda ortib ketdi. O'zbekistonda ham. Bu mahsulotning narxiga ham ta'sir qilmay qolmadi. Bir necha hafta oldin 10 dollarga xarid qilish mumkin bo'lgan mahsulot 100-250 dollargacha ortib ketdi. Yigitlarimiz esa mahsulotni O'zbekistonda 40 dollargacha bo'lgan narxda ishlab chiqishni reja qilishmoqda. Loyiha uchun boshlang'ich mablag' tashkilotimiz tomonidan o'tkazib berildi. Endi mahsulotni katta hajmda ishlab chiqish reja qilinmoqda. Loyiha Turdiyev Olimjon boshchiligidagi Yosh Olimlar Akademiyasi a'zolari tomonidan amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihani ishlab chiqishda Karvon IT jamoasi a'zolari Humoyun Haydarov, innovatsion g'oyalar yetakchisi Bunyodbek Zaripov, Shuhrat medali, Shuhrat ordeni sohibi Shohrux Haydarov, Jamoliddinov Azizjon va Jamshid Ergashevlar ish olib borishmoqda. O'zbekistonda Covidga chalinganlar 1100 nafardan oshib ketdi. 2020-yil 14 aprel soat 15:30 holatiga ko'ra O'zbekistonda Covid infeksiyasi qayd etilganlar soni 1113 nafarni tashkil etmoqda. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Kecha 13 aprel kuni mamlakatda Covid aniqlanishi bo'yicha kunlik rekord ko'rsatkich qayd etilgan edi. Bir kunning o'zida Covid bilan bog'liq 133 ta holat aniqlandi. Qadrli yurtdoshlar, karantin davrida zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmang. Vaqtni oilangiz, farzandlaringiz davrasida o'tkazing. Unutmang, uyda hayot bor. Uyda qoling. O'zbekistonda aviaqatnovlar qachon qayta tiklanadi? O'zbekistonga Covid infeksiyasini kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi qarori bilan joriy yilning 30-martidan e'tiboran O'zbekistonda barcha aviaqatnovlar to'xtatilgan edi. Xo'sh, aviaqatnovlar qachon tiklanadi? Ushbu savolga Transport vazirligi axborot xizmati rahbari Navro'z Ashurmatov quyidagicha javob berdi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga muvofiq Covidning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish
yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan 30-mart soat 1 dan 20-aprel soat 1 ga qadar O'zbekistondagi mavjud barcha aeroportlar yopilib, aviaqatnovlar butunlay to'xtatildi. Respublikamizdagi aeroportlar ish faoliyati va aviaparvozlarning qayta tiklanishi yoki cheklov choralarining uzaytirilishi Respublika maxsus komissiyasi tomonidan e'lon qilinadi. Shuningdek, Ashurmatov tadbirkorlarga xomashyoni olib kirishda aeroportlarda kargo yuk xizmatidan foydalanish imkoniyati borligini aytib o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra, Toshkent, Namangan va Navoiy aeroportlarida yuk tashuvi uzluksiz amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda butun jahonda Covid pandemiyasi tufayli muntazam aviaqatnovlar, yo'lovchi va yuk tashuvi cheklatilgan. Ammo Uzbekistan Airports aksiyadorlik jamiyati tizimiga kiruvchi Toshkent, Navoiy va Namangan aeroportlari kecha-yu kunduz faoliyat yuritmoqda, deydi Ashurmatov. O'zbekiston Ozarbayjonga insonparvarlik yordamini yubordi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga binoan qardosh Ozarbayjon Respublikasiga insonparvarlik yordami yuborildi. Ma'lumotlarga ko'ra, Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan shakllantirilgan yuk tarkibiga tibbiy niqoblar va qo'lqoplar, himoya kombinezonlari, antiseptiklar va Covidga qarshi kurashda zarur bo'lgan boshqa tibbiy vositalar kiritilgan. Ma'lumki, 2019-yilda O'zbekiston Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashiga a'zo bo'ldi. Ushbu tashkilotga Ozarbayjon, Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston va O'zbekiston a'zo. Ushbu mamlakatlarning umumiy aholisi 160 millionni tashkil etadi. Ayni vaqtda Ozarbayjonda Covid yuqtirib olish bilan bog'liq 1148 ta holat aniqlangan. Bemorlarning 12 nafari vafot etgan, 289 nafari sog'aygan. Mavjud bemorlarning soni 847 kishini tashkil etmoqda. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston bugungacha Xitoy Xalq Respublikasi, Eron Islom Respublikasi, Afg'oniston Islom Respublikasi, Qirg'iziston Respublikasi, Belarus Respublikasi, Vengriya va Tojikiston respublikalariga insonparvarlik yordamini yubordi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda va Ozarbayjonda Covid aniqlangunga qadar joriy yilning 15-16 aprel kunlari Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev rafiqasi mamlakat vitse-prezidenti Mehribon Aliyeva bilan O'zbekistonga tashrif buyurishi kutilayotgan edi. Tashrif doirasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev ishtirokida tor va kengaytirilgan doiradagi uchrashuvlar o'tkazilishi, ikki davlat rahbarlari poytaxt Toshkentda barpo etilayotgan Haydar Aliyev nomidagi bog'ning ochilish marosimida ishtirok etishi rejalashtirilgan edi. Ozarbayjon Respublikasi prezidenti Ilhom Aliyev so'nggi bor O'zbekistonga 2010-yilning 27-28 yanvar kunlari tashrif buyurgan edi. O'zbekiston rahbarining Ozarbayjonga so'nggi tashrifi esa 2011-yilning 11-12 sentyabr kunlariga to'g'ri keladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2019-yilning 15-oktyabr kuni Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining 7-sammitida ishtirok etish uchun Bakuga borgan edi. Sammit doirasida Mirziyoyev Aliyev bilan uchrashib, uni O'zbekistonga taklif qildi.